Сергелинский rayon, Izzatli mahalladamiz. Orqamizda ko'rib turgan 308 sotixli uchastkamiz sotuvga chiqdi. Fasadi 20 metr. Тупиковый mahalla, Yangi Boylarni mahallasi, ko'rsanglar bo'ladi. Akalar, uyimizni обзор qilib beraman. Обзор dan oldin лайк, комментарий, подписка esdan chiqmasin. Sizlar uchun harakat qilib yuramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyga kirib kelganlik bitta mashina uchun joy. Огород ni chiroyli qilib boqib qo'yishibdi. Hovlimizni ko'rsanglar bo'ladi. Bitta o'tiradigan joy qilib qo'yishibdi. Oshxona. Санузел larimiz. Uyimizni полный pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, hamma xonalari теплый пол qilingan ekan. Uyga kirib kelgan edi, mana shunaqa hol kutib oladi. Zalni ham katta qilib qo'yishgan ekan. Videoda ko'rib turgan hamma mebel texnikamizda qoladi. Родительский комната. И bu yoq детский qilib qo'yishgan ekan. Okalar, uyimizni narxi 115 000 dollar. Успеть qilib qolinglar.